Jigarlarim, biza Vadildan sizlarga joy olib qo'yganmiz. Joylarimiz, dachalarimiz 10, 10 ta 15 ta dachamiz bor Vadilda. Mana shundan maysali, xullas daraxtli, salqingina joylarda dam olishlaringiz mumkin. Hozir biz sizlarga joylarni ham ko'rsatamiz. Kommentariyada nomer qoldiramiz. Do'stlar, mana soy bo'yida ham dam olishlaringiz mumkin, cho'milishlaringiz ham mumkin. Faqat ehtiyot bo'linglar, yosh bolalarga ayniqsa. Kir suv kelyapti. Endi biz sizlarga so'rilarimiz ko'rsatamiz. Do'stlar, agar dam olgan kelmoqchi bo'lsangiz, shu nomerlarga qo'ng'iroq qiling. Mana jigarlarimiz uylari ham bor. Uylarning ichida dam olib qolishlaringiz ham mumkin. Ikkinchi etajli uylar. Bemalol murojaat qilaverasiz. Mana oshxonalar ham zo'r. Mana. Mana ovqat pishiradigan joylar. Ovqat pishiradigan joylar, ovqatlarni bemalol o'zi pishirishlari mumkin. Bunaqa soy bo'yida dam olgilaring kelsa, bizga murojaat qilaverasiz. Mana maysali joylari ham bor. Mana so'rimiz. Kesalaring hamma yo'q, non bepul. Murojaat qilishlari mumkin.